Namanganda o'tkazilayotgan kambag'allikdan farovonlik sari 3-xalqaro forumning ochilishida nutq so'zlagan davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev ko'p o'lchovli kambag'allikni qisqartirishda, hududlarda infratuzilmani yaxshilash, odamlarga yashash uchun qulay sharoitlar yaratish muhim qadam bo'lishini ta'kidladi. Kambag'allikni qisqartirish uchun yashil o'sish, iqlimga mos yechimlar va yashil ish o'rinlari mavzusidagi panel sessiyada qayd etilishicha 2026-yildan boshlab 100 dan ortiq shifoxona va poliklinikalar, 400 ta maktab va 300 ta bolalar bog'chalari energiya samaradorligi choralari bilan qamrab olinadi. Bu qanday amalga oshiriladi? Muxbirimiz bu borada mas'ullar fikriga quloq tutdi. Yaxshi energiya auditorlar, verifikatorlar, ya'ni verifikator bu asosiy energiya samarador loyihani natijasiga ko'ra baholangan mutaxassis. Mana mashina yaxshi, haqiqatda yuqori malakali mutaxassislar bo'lgandan keyin biz bozor yarata olamiz. O'sha orqali talab bo'ladi bozorda. Shu energiya samarador uskunalarga talab bo'ladi. Talab jarayonida bozor yaratiladi. Shu orqali biz nafaqat shu energiya samarador bozorini rivojlantiramiz, balki energiya samaradorligini o'zini rivojlantiramiz. Xalqaro mutaxassislar xulosasiga ko'ra, isitish tizimlarini yangilash orqali energiya tejamkorligini 20% gacha, binolarni izolyatsiyalash hisobiga 40% gacha oshirish imkoniyati mavjud. O'zbekistonda uy-joylarning energiya samaradorligini oshirishda aholini rag'batlantirish mexanizmlari hamda ularga qulayliklar yaratishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Energiya samaradorligi milliy agentligining Chortoq tumanida amalga oshirilayotgan loyihalar belgilangan. U yerda maktabgacha ta'lim muassasasi va bitta shifoxona bor. Ya'ni ularda energiya samaradorligini oshirish bo'yicha agentligimizning loyihalari ko'rsatilgan. Elektr energiyasi, tabiiy gaz va boshqa bir qancha resurslarimizga sarflanayotgan mablag'larni kamaytirishga xizmat qiladi va o'sha yerdagi xizmatlar sifatini oshirishga yordam beradi. Bunda agentligimiz qanday rol o'ynamoqda? Hozir u yerda bizni ILF degan xalqaro kompaniya bor. U bilan hamkorlikda energiya samarador yechimlar, loyihalar amalga oshirilmoqda va geliy kollektorlar, quyosh panellari, issiqlik nasoslari o'rnatilmoqda. Forum doirasida Yaponiya xalqaro hamkorlik agentligi, O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot va Moliya vazirligi, Investitsiyalar, Sanoat va savdo vazirligi hamda Energiya samaradorligi milliy agentligi o'rtasida O'zbekiston maktablari va shifoxonalarning energiya samaradorligini oshirish loyihasi yuzasidan hamkorlik bayonnomasi imzolandi. Memorandumda ko'zda tutilgan maqsadlarga erishish yo'lida maktab va shifoxonalarning real holatini tahlil qilish, issiqlik va elektr energiyasini yo'qotish manbalarini aniqlash, energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etish, quyosh panellari va qayta tiklanuvchi energiya manbalarini tatbiq etish ishlari uchun mablag'lar jalb qilinishi ko'zda tutilgan.